11-noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari xodimlari kuni. Bu yangi O'zbekistonning yangi bayramlaridan biri. Kezi kelganda aytish joiz, keyingi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan yangilanishlar to'lqini kasaba uyushmalari hayotida ham tub burilishlar va ulkan o'zgarishlar yasadi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining 2020-yilda bo'lib o'tgan 8-chi qurultoyi ishtirokchilariga yo'llagan tabrigida mustaqil davlatimiz tarixida ilk bora 11-noyabrni kasaba uyushmalari kuni etib belgilash taklifini bildirdi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu kabi bayramlar Avstriya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Gretsiya, Indoneziya, Kanada, Latviya, Singapur, Fransiya, Xitoy, Shvetsariya kabi davlatlarda, shuningdek Qozog'iston, Qirg'iziston kabi mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarida nishonlanib kelinadi. Demak, kasaba uyushmalari xodimlari kuni belgilanishi ham mamlakatimizning dunyo andozalariga moslashish yo'lidagi yana bir amaliy qadam deyishimiz to'g'ri bo'ladi. Endi esa ushbu bayramga yanada o'zgacha maqom beriladigan bo'ldi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston kasaba uyushmalari xodimlari va a'zolariga yo'llagan tabrigida 11-noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari kuniga mehnatkashlar bayrami, umumxalq bayrami maqomini berish va ushbu kunni dam olish kuni deb belgilash taklif etildi. Umuman olganda kasaba uyushmalari a'zolari, demakki xalqimiz bu yilgi bayram doirasida yana ko'plab yangiliklarni kutib oldi. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharh shu xususda. Hozirgi kunda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tasarrufida 34 mingdan ortiq boshlang'ich tashkilot faoliyat ko'rsatib, 6700 dan ziyod xodim va 300 mingga yaqin faollar fidokorona xizmat qilmoqda. 5,5 milliondan ortiq kasaba uyushma a'zolarini birlashtirgan eng yirik jamoat birlashmasi katta ijtimoiy kuchga aylanib boryapti. Kasaba uyushmalari va ish beruvchilar o'rtasida mehnatkashlarning manfaatlarini muhofaza qilishda ijtimoiy muloqot va ijtimoiy sheriklik, jamoatchilik nazoratini amalga oshirish yangi bosqichga ko'tarildi. Mehnatkashlar ijtimoiy iqtisodiy manfaatlarini muhofaza qilishda kasaba uyushmalari xalq ichiga chuqur kirib boryapti. Odamlar og'irini yengil qilishni o'zining ustuvor vazifasi sifatida belgilab oldi. Birgina davlatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan ayollar daftari tizimi orqali mutasaddi vazirlik va idoralar, hokimliklar bilan birgalikda 1,5 millionga yaqin opa-singillarimizning muammolarini fuqarobay asosda o'rganib, hal etishda kasaba uyushmalari alohida tashabbus va jonbozlik ko'rsatmoqda. Federatsiya qoshida tashkil etilgan 12-11 ishonch telefoniga xotin-qizlardan kelib tushgan 130 mingga yaqin murojaatlarda bildirilgan masalalarni hal etilgani ham shundan darak beradi. Mana 2 yildirki mehnatkashlar huquq va manfaatlarini ta'minlash yo'nalishidagi samarali faoliyat e'tirofi sifatida 11-noyabrni O'zbekiston kasaba uyushmalari kuni sifatida keng nishonlamoqdamiz. Bu yilgi sana yanada unutilmas voqea sifatida tarixga muhrlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev kasaba uyushmalari a'zolari va faollariga bayram tabrigini yo'llab, inson qadri va sha'nini ulug'lashga qaratilgan xalqparvar siyosatning amaliy namunasi sifatida 11-noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari kunini mehnatkashlar bayrami, umumxalq bayrami maqomini berishni taklif qildi. Insonni g'amxo'ri bu tashkilot. Insonni boshini silaydigan, insonni dardkashi bo'la oladigan va insonga hamisha yordam beradigan, shu insonni ma'naviyatidan tortib, sog'lig'idan tortib, insonlarni ardoqlaydigan tashkilot. Prezidentimizning tabriklari ham hali bir uzukka ko'z qo'yganday bo'ldiki, tabrikda aytilgan edik, bularni hammasi inson uchun, insonning qadri qimmati uchun, inson o'z jamiyatida erkin va hur yashash uchun. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bu yilgi asosiy bayram tantanasi yangitdan bunyod etilgan O'zbekiston kasaba uyushmalari saroyida o'tkazildi. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz yaxshi eslaydi, ushbu maskan yaqin tarixda yurtimiz madaniyati va san'atida o'ziga xos o'rin tutgan muhim madaniy markaz bo'lgan. Ko'p yillar davomida o'z yo'nalishida foydalanilmay, e'tibordan chetda qolib kelayotgan inshootga yana qayta hayot baxsh etildi. Bugungi ochilgan mana bu madaniyat o'chog'i, bu tarixiy bino 20. asrning boshida barpo etilgan bu yurtimizni, almista Toshkandimizni eng ko'rkam, eng salovatli, eng tabarruk joylardan bo'lgan bu konsert zalini qaytadan tiklab, prezidentimizni naqadar dono, sezgir va tarixi chuqur bilganlaridan mana shu bugungi mamlakat ko'rkam, chiroyli zamonamizga mos keladigan tarzda shularni taqdim etildik. Matkayimiz yayraganda ko'ziga yosh olmagan odam qolmadi. Ayniqsa ulug' katta avlod deyiladi. Nimagaki ko'z oldimizdan o'sha tarix bizni yoshligimiz, hammasi ko'z oldimizdan o'tyapti. Bu sahna kimlarni ko'rmagan? Mo'ydin qora Yoqubovlarni, Tamar xonimlarni, Halima Nasirovalarni ko'rgan bu yerda. Mana Komiljon Otaniyozov, Faxriddin Umarov, Tavakkal Qodirovlarni ko'rgan.
nimaga buni kasaba uyushmalariga berdilar? Negaki bu eng xavfli tashkilot kasaba uyushmalari. Mana shu kasaba uyushmalarini saroyi xalq uchun qilingan bu katta bir ish deb o'ylayman. Katta-katta san'atkorlarimiz, ustozlarimiz mana shu yerda o'zini san'atini ko'rsatgan. Birinchi bor talavar raqsini Mukarram Turg'unboyeva mana shu sahnada ijro etganlar. Mana shu sahnada san'atda qadamim mana shu binoda, mana shu zalda bo'ldi. Mana shu saroy yana bir bor xalqqa bizga mana qaytdi. Bayramda vatanimiz taraqqiyoti va uning qudratini yuksaltirish yo'lidagi sa'y harakatlarda faol ishtirok etayotgan mehnatkashlarning ijtimoiy iqtisodiy huquq va manfaatlarini himoya qilish, kasaba uyushmalari nufuzini oshirishga munosib hissa qo'shayotgan bir guruh yurtdoshlarimiz O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining ehtirom va O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi lavriyati ko'krak nishonlari bilan taqdirlandi. 2020 yil noyabr oyini oxirlaridan Surxondaryo viloyatiga borib, anorchilikni rivojlantirish va ko'paytirish bo'yicha faoliyat yurgizyapmiz. Mana bugungi kunda 8000 gektardan ziyod anorzorlar barpo qilindi. Mana yaqindagina O'zbekistonda ilk bora anorchilik festivalini o'tkazdik. Yo'q qolib ketayotgan sohani yurtboshimiz bizga rivojlantirib berdi. Men juda ham bir hayajondaman hozir 40 yildan oshdi shu kasaba uyushmasiga a'zo bo'lganimga. Birinchi faoliyatimda kasaba uyushmasini qurultoyidan boshlaganman. Mana bugünge kelib shu lavriyat bo'lganligim bu bizni qilgan mehnatimizga berilgan juda katta yuksak baho. Ma'lumki, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan noyob tizim ayollar daftari joriy etilib, ehtiyojmand oilalar, xotin-qizlar, yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash ishlari amalga oshirilmoqda. Bunday xayrli ishlarga hissa qo'shayotgan mas'ul xodimlar, eng yaxshi mahalla raisi, eng yaxshi sektor rahbari, eng namunali ish beruvchi ayol, eng yaxshi yoshlar yetakchisi kabi qator tanlov g'oliblari ham taqdirlandi. Ularga prezident sovg'alari tantanali topshirildi. Men 506 ish o'ringa ega bo'lgan korxonaning rahbariman. Ayollar daftaridan 4 ta sektor bilan birgalikda ishlab, bu yil o'zida 47 ta ayol ish bilan ta'minlab berdik. Rag'batlantirish fondimiz bor. Ayollarimizga har bir bayramda yoki bir oilasida muammo bo'lgan vaqtlari, mana shu ishchilarimizni moddiy va ma'naviy kasaba uyushmasi tarafidan biz har doim quvvatlab, ularga kerakli yordamlarni har doim beramiz. Taqdirlash marosimidan so'ng taniqli san'atkorlar ishtirokida tashkil etilgan konsert dasturi namoyish etildi. Samarali mehnat qilish va uning rohatini ko'rish har bir inson hayotining mazmunidir. Kasaba uyushmalari mehnatkashlar va ularning oila a'zolari salomatligini mustahkamlash, sog'lomlashtirish yo'nalishlarida ham tizimli ishlarni olib bormoqda. Joriy yilda 143 mingdan ortiq xodim va ularning oila a'zolari, 300 dan ortiq urush va mehnat fronti faxriylari sog'lomlashtirildi. Kasaba uyushmalari tomonidan yoz mavsumida respublika bo'yicha 400 mingdan ziyod bolalarning oromgohlarida dam olishlari tashkil etildi. Keyingi yillarda 9 ta yangi sanatoriy qurildi. Sanatoriylarni qurilish hisobiga yiliga 30 mingta odamni qo'shimcha sog'lomlashtirish imkoniyati yaratildi. Bugungi kunda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida 26 ta sanatoriya bo'lib, yil davomida 160 ming aholini salomatligini mustahkamlashimiz mumkin. Ya'ni shunga imkoniyatimiz yetarli. Bayram shukuhida kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan barpo etilgan yana bir sihatgoh Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida Sevarsoy sanatoriyasi foydalanishga topshirilib, tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Yurtimizning eng so'lim hududlaridan bo'lmish Chimyon tog' kurort majmuasida barpo etilgan va jahon standartlari talabiga to'la javob bera oluvchi yangi turdagi sanatoriyda asosiy davolash muolajalari bilan birga tuzli g'or, zamonaviy suzish havzasi, spa kompleksi faoliyat yuritadi. Bir vaqtning o'zida 200 dan ortiq dam oluvchiga yuqori malakali mutaxassislar xizmat ko'rsatadi. Sevarsoy sanatoriyamiz tog'li zonada joylashgani uchun buni asosiy yo'nalishi nafas olish tizimi kasalliklarini sog'lomlashtirishga mo'ljallangan. Shu sanatoriyani qurilish paytida Germaniya davlatiga bordik, Bulgariya davlatiga bordik. Biz o'shalarni ilg'or tajribasini olib, nafas olish, ya'ni kislorod yetishmovchiligi yoki yurak ishemiyasi bilan bog'liq bo'lgan hamma kasalliklarni davolash imkoniyati beradi. Bu sanatoriyada biz mineral suv bo'lmasligini inobatga olib, suv bilan davolashni ham joriy qildik.
spa bo'limi ochildi. Sevarsoy sanatoriyasi zamonaviy mehmonxona uslubida barpo etilgan va tibbiy turizmni rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Yana bir e'tiborli jihat, ushbu sanatoriy qurilib foydalanishga topshirilishi natijasida Chimyon qishlog'ida istiqomat qiluvchi xotin-qizlar va yoshlar ish bilan ta'minlandi.